Xabi Alonso Real murabbiyligidan bo'shatilar ekan, men nega degan so'zni qayta beryapman. Agar imkoni bo'lganda bu so'zni Florentino Perezga bergan bo'lardim. Umuman olganda Real Madrid hali biror marta Real Madridning futbolchilari tizimli futbolda harakat qilmagan chog'ida Xabi ularni o'ynata oldi. Xabi o'zini tizimiga moslashtirayotgandi. Ammo lekin biroq Florentino Perez kutmadi. Yo'q dedi. To'g'ri, Xabi Alonsoning qarori bilan, ya'ni o'zini istagi bilan bo'shatildi deyapti, lekin men bunga ishonmagan bo'lardim, chunki Xabi Alonso matbuot anjumanida boshqacha fikrlarni aytib o'tdi. Ya'ni bu Ispaniya Superkubogi u qadar jiddiy bo'lmagan kubok, ya'ni sovrin, biz hali davom etamiz degan gaplarni gapirgandi. Shunday ekan, bu so'zlarni aytgan murabbiy o'z xohishi bilan bo'shatilishi mumkin emas. Men oxirigacha Xabi Alonsoning qolishini xohlagandim, chunki Real ham tizimli futbolga moslashayotgan va yaxshi futbol ko'rsatayotgandi nisbatan olganda, chunki adaptatsiya jarayoni Alonsoda u qadar yomon kechmayotgandi. Lekin Real shunchalik g'alabalarga, sovrinlarga o'rganib qolganki, bir mavsum sovrinsizlikka chidadik, endi bu safar toqatimiz yetmaydi deganda Xabi Alonsoni bo'shatib yubordi va uning o'rniga Kastilyadan Alvaro Arbeloani olib keldi va u ham menimcha o'sha mavsum oxirigacha bo'ladi. Ko'p ehtimol mavsum yakunida jiddiyroq, kattaroq murabbiy olib keladi. Bir qancha saytlarni o'qidim, Yurgen Klopp keladi degan xabarlar bor, lekin Yurgen hali ishga qaytmayman degandi. Agarda Florentino Perez yaxshiroq kirishadigan bo'lsa, uni olib keladi. Ko'ramiz endi Realning bu yog'iga holat qanday bo'ladi, kimlar keladi, kimlar qanaqa o'zgarishlar bo'ladi. Bu ham qiziq. Shu kabi tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling. Bu futbolga oid eng yaxshi sahifa.